Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanali dasturlarini bugun intervyu ko'rsatuvining navbatdagi soni bilan davom ettiramiz. Xabaringiz bor, joriy yil 15-iyun kuni davlatimiz rahbari raisligida aholini kasb-hunarga o'qitish va monomarkazlar faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari yuzasidan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda bu yil respublika bo'yicha 555 ming nafar yoshlar mehnat bozoriga kirib kelishi, ularni zamonaviy kasblarga o'rgatish, munosib ish bilan ta'minlash masalalari hokimlar, oliygoh rektorlari, kollej va texnikum direktorlarini ham o'ylantirishi kerakligi alohida ta'kidlab o'tildi. Dasturimizda aynan mana shu mavzudagi yangiliklar bilan tanishishga va sizni ham boxabar etishga harakat qilamiz. Demak, bugungi mehmonimiz Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Pedagogik innovatsiyalar instituti direktori Zayniddin Xudoyberdiyev bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kelibsiz. Domla, albatta suhbatimiz boshida muhtaram prezidentimiz raisligida o'tgan aynan mana shu video selektor yig'ilishida qo'yilgan vazifalar va o'ziga xos yangiliklar haqida atroflicha ma'lumot bersangiz. Darhaqiqat joriy yilning 15-iyun kuni muhtaram prezidentimiz tomonidan aholini kasb-hunarga o'rgatish va monomarkazlar faoliyatini yanada takomillashtirishga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi aytib o'tishimiz kerak, nihoyatda dolzarb vazifaga qaratilgan, dolzarb masalaga qaratilgan va ayni paytda o'tkazilgan video selektor yig'ilishi bo'ldi deyishimiz mumkin. Chunki muhtaram prezidentimiz bevosita mazkur yig'ilishda joriy yilda mehnat bozoriga kirib kelayotgan yoshlarimiz salmog'i to'g'risida to'xtalib, 555 ming nafar yoshlarimizni kirib kelayotganligi, albatta ularni birinchi navbatda ish bilan bandligini ta'minlash bugungi kunda barcha toifadagi rahbarlarning asosiy vazifasi ekanligi ta'kidlab o'tildi. Aytib o'tishimiz kerakki, respublikamizda mazkur sohada, ya'ni aholini kasb-hunarga o'rgatish, yoshlarni bandligini ta'minlash borasida bir qancha ijobiy ishlar amalga oshirilib kelinayotgan edi. Bular respublikamizda hududlarida monomarkazlar faoliyati, aytib o'tishimiz kerak, bugungi kunda ishsiz aholini kasbga o'rgatish borasidagi faoliyati bugungi kunda juda ham ijobiy samarasini berib kelyapti. Shuning bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerak, mamlakatimizda 700 dan ziyodroq professional ta'lim muassasalari faoliyat yuritayapti va ularda bugungi kunda kasb-hunar maktablari, kollejlar, texnikumlarda yoshlarimiz ertangi kunda o'z faoliyatini davom ettirish, o'zini bandligini ta'minlash, qolaversa bevosita zamonaviy ma'lum bir kasblarni egallash bo'yicha faoliyatlarni olib borilayotgan edi. Lekin aytib o'tishimiz kerakki, bugungi kun talablariga bu sohada yetarli darajada e'tibor berilmayotganligi, qolaversa bu sohadagi ma'lum bir kamchiliklar ayon bo'lib qoldi. Xususan mana shu kamchiliklar haqida gap ketganda, yig'ilishda kollej va texnikumlardagi kasblar ish beruvchilar talabiga mos emasligi, natijada aynan mana shu ish beruvchi korxonalar yoshlarni qayta tayyorlashga majbur bo'layotgani haqida alohida to'xtalib o'tildi-da. Aslida menimcha, aynan mana shu talabdan kelib chiqib texnikumlarda, kollejlarda kasbga o'rgatilish kerak, shunday emasmi? Muhtaram prezidentimiz ta'kidlab o'tgandek, professional ta'lim muassasalaridagi tayyorlanayotgan kasblar ham sifat jihatdan, ham salmoq jihatdan mehnat bozori talablariga javob berolmasligi to'g'risida gapirib o'tdilar. Buni oldini olish maqsadida ham muhtaram prezidentimiz bevosita o'zlarining nutqlarida Angren shahri misolida bu jarayonni qanday tashkil etish kerakligi to'g'risida to'xtalib o'tdi. Mehnat bozori talablariga javob berilmasligi deganimiz, birinchi navbatda professional ta'lim muassasalaridagi tayyorlanayotgan kadrlar to'g'risida mehnat bozori, ya'ni ish beruvchilar xabardor emasligi to'g'risida. Va aksincha, mehnat bozorida qanday kadrlarga, qanday bilimlarga ega kadrlar kerakligi to'g'risida professional ta'lim muassasalarida yetarli darajada ma'lumotlar mavjud emasligi. Bu asosiy muammolardan bittasi ekanligi ko'rsatib o'tilyapti. Va buni oldini olish maqsadida muhtaram prezidentimiz Angren misolida ko'rsatganda bevosita ular ta'kidlab o'tdilar, birinchi navbatda shu ma'lum bir hududdagi Angren misolida, ya'ni bu yerda mehnat bozoriga kirib keladigan yoshlar salmog'i va tumanda yaratilayotgan yangi ish joylar salmog'i, qolaversa mana shu bevosita tuman uchun zarur bo'ladigan mehnat bozoridagi ehtiyojlarni qay darajada hisoblash va qay darajada ta'lim muassasalarini bunday ma'lumotlar bilan
ta'minlab borish va aksincha ta'lim muassasalaridagi tayyorlanadigan mutaxassislarni o'zaro uyg'unligini ta'minlash borasidagi mexanizmlar to'g'risida to'xtalib o'tdilar. Va shuning eng asosiy yechimlaridan bittasi sifatida har bitta hududda demak kasb-hunar kengashlari tashkil etish va bunga tuman va viloyat hokimlari bosh bo'lishligi belgilab o'tildi va aytib o'tishimiz kerakki, bu jarayon o'zi boshlanib ketdi. Ha, bugungi kunda matbuotdan, qolaversa ta'lim muassasalarimizdan kelayotgan ma'lumotlar shuni ta'kidlab o'tadi. Barcha respublikamizdagi tumanlarda hokim va yoshlar uchrashuvlari bo'lib o'tyapti. Ya'ni bugungi kunda professional ta'lim muassasalarimizdagi bitirayotgan yoshlarimizni ish o'rinlari bilan ta'minlash, ularni qiziqishlariga oid ma'lum bir ko'nikmalarni berish borasidagi vazifalarni uyg'unlashtirish borasida ishlar boshlanib ketdi. Shuningdek, respublika miqyosida respublika kasb-hunar kengashi ham tashkil etildi va aytib o'tishimiz kerakki, bu jarayon boshlanib bir qancha o'zini samaralarini bugungi kunda bera boshladi. Bitta tuman misolida kasb-hunar ta'lim tizimi, ya'ni professional ta'lim tizimi hamda monomarkazlar faoliyati uyg'unlashgan holatda tumanda mehnat bozori ihtiyojini qondirish kerak degan asosiy yo'nalishni belgilab o'tildi. Aytib o'tishimiz kerakki, bugungi kunda monomarkazlar faoliyati asosiy faoliyati ishsiz fuqarolarni demak o'qitishga, ularga kasb-hunar berishga mo'jallangan va shu faoliyat bilan shug'ullanib kelmoqda. Bu faoliyatni albatta professional ta'lim muassasalarida ham davom ettirish imkoniyati bu yig'ilishda ko'rsatib o'tildi hamda professional ta'lim muassasalarida ham demak ishsiz aholini ham o'qitish bilan qamrab olish borasidagi vazifalarni uyg'unlashgan holda olib borish bo'yicha vazifalar qo'yildi. Professional ta'lim muassasalari bilan muassasalarni o'quv adabiyotlar bilan ta'minlash, ya'ni ularga o'quv adabiyotlarini yaratish, chop etish borasida bugungi kunda ma'lum bir faoliyatlar amalga oshirilmoqda. Aytib o'tishimiz kerak, bu borada asosan professional ta'lim muassasalariga adabiyotlarni yaratish oliy ta'lim muassasalarining professor o'qituvchilari tomonidan aksariyatda yaratiladi. Va bu bugungi kun talablari asosida ta'minlashning eng asosiy yo'llaridan bittasi bugungi kunda professional ta'lim muassasalaridagi tayyorlanayotgan kasblarni zamon talablariga mos bo'lib doimiy ravishda takomillashtirib borishni taqozo etadi. Bu esa faqatgina biz chop etilayotgan qog'oz variantdagi adabiyotlar bilan emas, balki tezda o'zgartirib turadigan ma'lum bir manbalar bilan qo'shimcha ta'minot qilib borishimiz taqozo etadi. Albatta, biz professional ta'lim muassasalarini doimiy adabiyotlar bilan ta'minlash borasidagi ma'lum bir vazifalarni amalga oshirilyapti. Mana joriy yilda aytib o'tishimiz kerak, 65 nomdagi adabiyotlar barcha professional ta'lim muassasalariga yetkazib berildi. Mana bundan tashqari joriy yilning o'zida kuni kecha 95 nomdagi adabiyotlar nashrga tayyorlab nashrga kiritildi. Bu albatta yangi o'quv yiliga ta'lim muassasalarimizga yetkazadi. Lekin bitta bizda asosiy muammolarimizdan bittasi bordi. Bulan bo'ladigan bo'lsa, shu mualliflarni rag'batlantirish, eng yaxshi o'quv adabiyotlari, eng yaxshi darslik ko'rik tanlovlarini o'tkazishda ma'lum bir muammolar mavjud edi. Shularni oldini olish borasida muhtaram prezidentimiz professional ta'limni rivojlantirish jamg'armasini tashkil etish to'g'risida topshiriq berdilar. Va bunga tegishli davlat byudjetidan va kerakli jamg'armalardan mablag'ni yo'naltirib berdilar. Va biz endi albatta mualliflarni rag'batlantirish asosida qolaversa eng yaxshi adabiyotlarni tanlash borasida bu jamg'armadan tegishli mablag'larni yo'naltirilgan holatda eng yaxshi, eng zamonaviy adabiyotlarni professional ta'lim muassasalari uchun yaratish, chop etish ishlarini tashkil etish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Davlatimiz rahbari yoshlarni kasbga yo'naltirishga mas'ul bo'lgan psixologlarning o'rni qaysidir ma'noda ishi aynan mana shu jarayonda sustligini va yoki umuman sezilmayotganligini alohida tanqid qilib o'tdilarda. Bu chindan ham bor gap. Umuman olganda aynan mana shu kabi kamchiliklarni bartaraf etish uchun nimalar qilinishi kerak deb hisoblaysiz? Yuqoridagi masala, ya'ni psixologlar masalasi juda ham jiddiy masalalardan bittasi hisoblanadi. Chunki bugungi kunda umumta'lim maktablarida faoliyat yuritayotgan psixologlar bevosita har bitta o'quvchini kelajakda qaysi kasbni egallashi kerakligi to'g'risida ma'lum bir psixologik tashxislar qo'yish asosida ularga to'g'ri yo'naltirishlar berish talab etiladi.
va bu borada ularni yetarlicha bilimga, ko'nikmaga va ma'lum bir metodikalarga ega bo'lishligi taqozo etiladi. Chunki bugungi kunda yoshlarimizni ma'lum bir egallagan kasblariga emas, balki boshqa kasbdagi faoliyat bilan shug'ullanib ketishligi yoki o'qishning ma'lum bir davrida yo men bu ta'lim muassasasi emas, bu yo'nalish emas, boshqa yo'nalishga o'tib o'qishni istab qolishliklari bular juda ham ko'p misollar bo'lishi mumkin va bularni oldini olishni eng asosiy zamirida bu ya'ni kasbga yo'naltirish ishlarini to'g'ri tashkil etish turibdi. Va bu borada shu tashxis markazlarini yoki kasbga yo'naltirish ishlarini yoki umumta'lim maktablardagi o'sha psixologlar faoliyatini yanada takomillashtirish vazifasi qo'yilib turibdi va bunda aytib o'tishimiz kerak, yoshlarimiz yoshligidanoq, ya'ni muhtaram prezidentimiz aytayapti, bular yoshligidan, maktab davridan 7 sinfdan boshlab kasbga yo'naltirish ishlarini mukammallashtirish, ular qaysi ertaga qaysi sohani egallashi mumkinligi to'g'risida o'zi tushunchalarga ega bo'lish kerakligi to'g'risida topshiriqlar beryapti. Albatta, bu borada ma'lum bir xalqaro yoki xorijiy ma'lum bir metodikalar mavjud va ularga aqliy rivojlanishi farzandlarimizni ruhiy rivojlanishi, jismoniy rivojlanishiga qarab uni va albatta ma'lum bir fanlardan o'zlashtirishini dinamik rivojlanib borishiga qarab kelajakda bu farzandimizdan qaysi yo'nalishlardagi sohalarni tanlaydigan bo'lsak, o'zini samarasini berishligi va shu sohada bu o'zini erta kelajagini ko'ra olish mumkinligi to'g'risida tashxis bera olish imkoniyati paydo bo'lishi kerak. Demak, bu borada psixologlarning o'rni juda ham bir katta va bebaho ekanda. Albatta, albatta. Bu kasbga yo'naltirish ishlarida albatta bu borada faqatgina psixologlar emas, albatta buni professional ta'lim muassasalari shu kasbni ulug'laydigan, kasbni bevosita ertangi kunda qanday bunga imkoniyatlar ochib berish to'g'risidagi ma'lumot yoki bugungi kunda mehnat bozorida qaysi kasblarga bo'lgan ehtiyoj qanday ko'tarilib borayotganligi va bular to'g'risidagi ma'lumotlar ham albatta biz oliy ta'lim muassasalaridan tayyorlanayotgan psixologlarimizni birinchi navbatda, undan keyin oliy ta'lim muassasasidan tugallagandan keyin umumta'lim maktablarida ishlayotgan psixologlarimizni faoliyatida bu ma'lumotlar asqotadi. Chunki bu ma'lumotlar asosida ular farzandlarimizni, yoshlarimizni o'sha ma'lum bir kasblarga to'g'ri yo'naltirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Umuman olganda, aynan mana shu yo'nalishda ham rivojlangan mamlakatlar xorij tajribasini amaliyotda qo'llash yaxshi natija berishi bu borga. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, hozirgi kunda respublika bo'yicha 57 ta professional ta'lim muassasasida Germaniya tajribasi asosida ish joyida o'qitishning dual ta'lim shakli yo'lga qo'yilgan. Umuman olganda, dual ta'lim shakli haqida ma'lumot berib o'tsangiz, bu qanday ta'lim shakli? Aytib o'tishimiz kerakki, bu xususan Germaniya davlatida bu asos solingan, qolaversa dunyoning ko'plab rivojlangan mamlakatlarida ayniqsa kasbga o'qitish, professional ta'lim sohasida dual ta'lim tizimi o'zini natijalarini, yaxshi natijalarini ko'rsatib kelyapti. Bu ham bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'quvchilarni ma'lum bir haftani kunlarida ta'lim muassasalarida nazariy bilimlarni oladigan bo'lsa va haftani ma'lum bir kunlari, demak, bevosita korxona va tashkilotlarda mehnat faoliyati bilan birgalikda ta'lim jarayonini olib borish asosiy bu yerda urg'u beriladi. Va bunda nazariy bilimlar bilan amaliy bilimlar uyg'unlashgan holatda olib borish imkoniyatini paydo bo'ladi. Va bu borada o'quvchilarda, yoshlarimizda o'quvchilik davrini o'zidanoq o'sha ish faoliyatini olib borishga zarur bo'lgan ko'nikmalar, amaliy ko'nikmalar shakllanib va rivojlanib boradi va o'zi ta'lim muassasasini yakunlashda bevosita ushbu korxonani ehtiyojlariga mos bo'lgan kadrlar tayyorlash imkoniyati bo'ladi va buni talablardan yana bittasi bu ushbu faoliyat davomida ma'lum bir ish haqlariga ega bo'lish masalasi tutilibdi va u albatta mana shu faoliyat davomida o'zini moddiy jihatdan, ya'ni o'zi daromad qilish imkoniyati ham paydo bo'lyapti va shuning bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerak, professional ta'lim muassasalari ham ushbu
korxona va tashkilotlarga kirib keladigan yangi texnika texnologiyalar to'g'risidagi ma'lumotlarni olib, zudlik bilan o'quv jarayoniga tatbiq etish imkoniyati paydo bo'lyapti. Va bu borada muhtaram prezidentimiz ushbu yig'ilishda aytib o'tildi, ushbu jarayonlarda ishtirok etayotgan korxona va tashkilotlardagi ustozlarning faoliyatini demak, bandlikka ko'maklashish jamg'armalari mablag'lari hisobidan ularga rag'batlantirib borish mexanizmlarini joriy qildi. Va shuning bilan birgalikda professional ta'lim muassasalarimizdagi bo'sh bino va inshootlardan, maydonlardan ushbu korxonalarni ma'lum bir sexlarini tashkil etish uchun imkoniyatlar paydo qilib, ya'ni ta'lim muassasasini o'zida dual ta'limni tashkil etish bo'yicha tegishli topshiriqlarni berib o'tdi va bu borada joriy yildan boshlab bu dual ta'lim bilan qamrab olish professional ta'lim muassasalarining salmog'i ya'ni karalarga oshish, ya'ni sonlari oshish imkoniyati paydo bo'lyapti. Bunga harakatlar boshlandi. Yig'ilishda Oliy ta'lim vazirligiga ayrim ta'lim yo'nalishlarini oliygohdan texnikumga berish vazifalari ham qo'yildi. Shu haqida ham to'xtalib o'taylik. Darhaqiqat bu, ya'ni oliy ta'lim muassasalarida bugungi kunda tayyorlanib kelayotgan 60dan ziyodroq mutaxassislik va kasblarni demak professional ta'lim muassasalarida tayyorlash, ya'ni texnikumlarda tayyorlash bo'yicha masalani topshiriq sifatida berdilar. Bu albatta bugungi kunda oliy ta'lim muassasalarida bakalavriat ta'lim yo'nalishlari 4 yil davomida o'qib, bugungi kunda qo'llariga diplom olib ishlash imkoniyati paydo bo'ladigan ma'lum bir kasblar mavjud edi va bularni biz texnikumlarda ham tayyorlash imkoniyati bor. Ya'ni ular 2 yoki 3 yil muddatda, qisqa muddatda mana shu kasbni egallash imkoniyati bor edi. Va lekin bu egallash imkoniyati bo'lgani bilan, lekin bu diplomli mutaxassislar ish beruvchilar tomonidan qabul qilinmasdi, chunki o'sha ular oliy ta'lim muassasasi talab etiladigan kasblar ro'yxatida, mutaxassislar ro'yxatida turgandi va buni texnikumlar darajasiga tushirilishi albatta professional ta'lim muassasalarining mavqeini juda ham oshirib yuboradi va bugungi kunda mehnat bozorida ko'plab ushbu yo'nalishdagi kadrlarga bo'lgan ehtiyoj oliy ta'lim muassasalarida o'qish bilan emas, balki professional ta'lim muassasalarida o'qish orqali qamrab olinadi va bu muhtaram prezidentimiz yig'ilishlardagi ikkita oliy ta'lim muassasalaridagi misolga to'xtalib o'tdi. Bular bo'ladigan bo'lsa Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini turizm yo'nalishlaridagi ma'lum bir mutaxassisliklar, shuningdek transport institutidagi o'sha avtomobillarga xizmat ko'rsatish yoki texnik xizmat ko'rsatish yo'nalishidagi ma'lum bir kasblarni professional ta'lim muassasalarida ham tayyorlash imkoniyatlari to'g'risida to'xtalib o'tdi. Albatta bu misol va buni albatta professional ta'lim muassasalari bilan hozir Mehnat vazirligi bilan bu 60 ta kasblarni ro'yxatini shakllantirib professional ta'lim muassasalarida tayyorlash bo'yicha tegishli ishlarni amalga oshirish bo'yicha ishlar boshlanib ketilgan. Nomli hozir siz suhbat davomida aynan mana shu kollej texnikumlarda faoliyat yuritadigan o'qituvchilarni, ustalarni rag'batlantirish bu albatta kelgusida yaxshi natija beradi. Bu orqali qaysidir ma'noda ularga motivatsiya beriladi va yoshlarni yanada bir tayyorlash jarayoni qaysidir ma'noda professional darajaga ko'tariladi deb aytdingiz. Albatta, rag'batlantirish orqali yaxshi natijalarga erishish mumkin. Xususan, yig'ilishda kelgusi yil 1 yanvardan boshlab ilmiy darajasi bor texnikum o'qituvchilarining oylik maoshlari oliygoh o'qituvchilarining oylik maoshi bilan bir xil bo'lishi belgilandi, to'g'rimi? Bu ham qaysidir ma'noda rag'bat, to'g'rimi? Albatta, aytib o'tishimiz kerak. Professional ta'lim muassasalari o'qituvchi, ishlab chiqarish ta'limi ustalarini moddiy rag'batlantirish borasida muhtaram prezidentimiz mazkur yig'ilishda bir qancha topshiriqlar berdi. Shulardan bittasi albatta professional ta'lim muassasalarimizda faoliyat yuritayotgan ilmiy darajaga ega bo'lgan xodimlar, o'qituvchi va ishlab chiqarish ta'lim ustalari bugungi kunda oliy ta'lim muassasalaridan juda past miqdorda oylik maoshga ega edi. Va bu aytib o'tishimiz kerak, juda ham professional ta'lim muassasalarida yuqori saviyaga ega bo'lgan professor o'qituvchilarni ta'lim jarayoniga jalb etish imkoniyati yo'q edi. Va mazkur topshiriq asosida 1 yanvardan boshlab oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilarni oylik maoshiga tenglashtirishi endi texnikumlarimizda bevosita oliy ta'lim muassasalarida faoliyat yuritayotgan
yoki bevosita ilmiy darajaga ega bo'lgan professor o'qituvchilarni professional ta'lim muassasalarida ta'lim jarayoniga jalb etish imkoniyati bo'ldi. Balki bu o'rindoshlik asosida bo'lar. Balki to'liq stavka, ya'ni to'liq ish rejimida ishlash imkoniyati bo'lar. Lekin albatta bu professional ta'lim muassasalaridagi ilmiy salohiyatni oshirishga yoki ulardagi ta'lim tarbiya jarayonini tashkil etishda o'zini natijalarini beradi. Shuning bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerak, muhtaram prezidentimiz tomonidan aytib o'tdilar, professional ta'lim muassasalaridagi o'qituvchi va ishlab chiqaruvchi ta'lim ustalarini oylik maoshlarini umum ta'lim maktablari o'qituvchilar oylik maoshlariga tenglashtirish borasidagi vazifani. Shuning bilan birgalikda toifalar o'rtasidagi farqni hozirgi holatidan 2 barobariga oshirish masalasi aytildi. Bu juda ham muhim ko'rsatkich, chunki toifa deganimiz bu ma'lum bir darajalar o'rtasidagi farqlar. Deylik, professional ta'lim muassasalaridagi yetakchi o'qituvchi bilan oliy toifali, ya'ni bosh o'qituvchi o'rtasidagi farq bugungi kunda o'rtacha 7% tashkil etardi. Va bu albatta unga qiziqishni yuqori darajada deb bo'lmasdi. Va buni 2 barobar oshilishi o'rtadagi farqni ko'payishi natijasida bu professor o'qituvchilarimizda yuqoriroq toifaga ega bo'lish uchun o'zlarini ustida ishlash, o'zlarini mahoratlarini oshirish, malakalarini oshirish borasidagi intilishlarni yanada kuchaytiradi. Shuning bilan birgalikda muhtaram prezidentimiz tomonidan ish faoliyatida samaradorligini tashkil etish maqsadida ularni faoliyatini baholab borish natijasida ularni oylik maoshlariga 50% ustamalar belgilash borasida topshiriqlar berib o'tdi. Va bu albatta ularni maoshlarini, ya'ni oylik maoshlarini, ya'ni mehnatga bo'lgan rag'batini nihoyatda oshiradi, aytib o'tishimiz kerak. Bugungi kundagi ularni olayotgan shu oylik maoshlariga qaraganda bir qancha yuqori darajada oylik maoshlarga ega bo'lish imkoniyatini hosil qilyapti. O'ylaymanki, bu professional ta'lim muassasalarimizga yuqori malakaga ega bo'lgan mutaxassislarni jalb qilish, ishlab chiqarishda o'zini samarasini berayotgan ustozlarni bevosita ishlab chiqarish ta'limi ustasi sifatida yoki ta'lim tarbiya jarayoniga jalb etish imkoniyatini paydo qiladi. Nomli yana bir muhim jihat bor. Kelgusi yildan texnikumdan oliygohga imtihonsiz kirish tartibi bekor qilinishi belgilandi. Aytingchi, aynan mana shu tartib qaysidir ma'noda bekor qilinishi texnikumlarda kontrakt asosida o'qimoqchi bo'lgan yoshlar sonini kamaytirib yubormaydimi? Bu albatta bugungi kundagi holat qanday degan savolga birinchi navbatda javob berib o'tishimiz kerak. Marhamat. Bugungi kunda texnikumlarimizga kirib kelayotgan yoshlarimizda aksariyatining asosiy maqsadi texnikumda mutaxassis olish, kasb egallash emas, balki osonroq oliy ta'lim muassasalariga suhbat asosida o'tish imkoniyatini hosil qilishgina bilan kifoyalanayapti. Texnikumning, ya'ni professional ta'lim muassasasining asosiy vazifasi bu mamlakat iqtisodiyoti uchun demak zarur bo'lgan malakali kadrlarni yetishtirib berishdan iborat. Shuning uchun bevosita bu muhtaram prezident bevosita aytib o'tgan 60 ta kasbni ham texnikumlarda tayyorlash imkoniyatini berish bu texnikumni tugallagan yoshlarimizga mehnat bozorida kengroq o'rin ochishga asosiy urg'uni qaratish bilan belgilab berilyapti. Ya'ni mehnat bozorida texnikumda tugallagan yoshlarimizga ko'proq imtiyozlar berish masalasi turibdi. Va bundan tashqari yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Bugungi kunda mehnat bozoridagi ma'lum bir holatda sertifikatlash degan jarayon bor. Ya'ni bugungi kunda hammamiz xabarimiz bor, deylik men ta'lim muassasasi rahbari professor bo'lishimga qaramasdan menda agar haydovchilik guvohnomasi bo'lmasa men mashina haydashga imkoniyatim yo'q. Ya'ni haydovchilik sertifikatlashgan hisoblanadi. Lekin aytib o'tishimiz kerakki, bugungi kunda mehnat bozoridagi ma'lum bir ish o'rinlari mavjud. Unda diplom ma'lum bir holatda zarur bo'lmasa ham, ya'ni mehnat diplom bo'lmasa ham ishlash imkoniyati bor. Va bugungi kunda ularni ham sertifikatlash, ya'ni diplom bo'lmasa, ya'ni tegishli bilimga ega bo'lmasa, u joylarda shu ishlash vakolatini ma'lum bir ko'rib chiqish masalasi ham turibdi. Albatta, bu inson sog'lig'i bilan bog'liq bo'ladigan kasblar, ya'ni bu o'sha oziq-ovqat sanoati,
turizm, xizmat ko'rsatish sohasi bilan bevosita bog'liq bo'lgan kasblar birinchi navbatda ular o'sha joylarni sertifikatlash. Bu ham o'z navbatida mehnat bozorida texnikumlarni bitiruvchilarga, ya'ni professional ta'lim muassasalarini bitiruvchilarga bo'lgan ihtiyojni oshiradi. Qolaversa, aynan mana shu sohalardagi sifatni yana bir pog'ona ko'tarilishiga xizmat qiladi, to'g'rimi? Xuddi shunday, bu degani professional ta'lim muassasalarida oliy ta'lim muassasalarga kirish imtiyozlarini yo'qotish emas, balki professional ta'lim muassasalari, ya'ni texnikumlar bitiruvchilariga mehnat bozorida kengroq imkoniyatlar berish masalasiga asosiy urg'u berilyapti. Va endilikda texnikumlarga qabul jarayonlari bir yilda 2 marotaba tashkil etilishi belgilandi. Bunga sabab nima? Bilamizki, bu yoshlarimiz ma'lum bir kasb hunarni egallashga bo'lgan ehtiyojlari va unga xohishlari bir kunda yoki ma'lum bir muddatda paydo bo'lib qolmaydi. Shu nuqtai nazarda bu dunyo tajribasida mavjud bo'lgan holat, shundan kelib chiqqan holatda texnikumlarda va professional ta'lim muassasalarida qabulni bir paytda emas, ikki marotaba amalga oshirish demak belgilanyapti. Bu yoshlarimizni davriylikdan qat'iy nazar o'zlariga kerak bo'lgan paytda mehnat bozorida ma'lum bir kasbni egallashga bo'lgan ehtiyojlari paydo bo'lgan vaqtda bevosita o'zlarini hujjatlarini professional ta'lim muassasalariga topshirib, kasb egallashga bo'lgan ehtiyojlarini qondirish imkoniyati hosil qilyapti. Bu ham bo'ladigan bo'lsa, yoshlarimizda kasb hunarga egallashga bo'lgan, bilim olishga bo'lgan ehtiyojlarini qondirishga bo'lgan ehtiyojlarini qondirish imkoniyatini kengaytirish maqsadida bu narsa amalga oshirilyapti va bu o'z navbatda o'zini samarasini har ikki tomonga beradi. Ya'ni ikki tomon deganimiz bu birinchi navbatda kasb egallamoqchi bo'lgan yoshlarimizga, ya'ni yoshlarimiz xohlagan paytda, ya'ni yilda ikki marotaba o'zini, demak, texnikumlarga hujjatlarini topshirgan holatda o'qishini amalga oshirish imkoniyatini beriladigan bo'lsa, professional ta'lim muassasalarimizga, texnikumlarimizga esa o'z navbatda o'zlarini ta'lim muassasalaridagi ichki imkoniyatlarini kelib chiqqan holatda yangi kasblarni tayyorlashda ehtiyojlaridan kelib chiqqan holatda tashkil etish va mehnat bozori uchun zarur bo'lgan mutaxassislar bo'yicha o'zini bino inshootlaridan samarali foydalanish bo'yicha qabul e'lon qilish imkoniyati paydo qilinyapti. Endilikda universitetlar huzuridagi malaka oshirish fakultetlari o'rniga har bir viloyatda professional tayyorgarlik markazlari tashkil etiladi. Bu ham mamlakatimizda ayni mana shu sohadagi ajoyib o'zgarishlardan, yangiliklardan biri desak, mubolag'aga yuz tutmagan bo'lamiz. Ana endi mana shu markazlar haqida, uning faoliyati haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan respublikamizni barcha viloyatlarida professional tayyorgarlik markazlari tashkil etish bo'yicha topshiriqlarni berdi. Bu professional tayyorgarlik markazlarining asosiy vazifasi bugungi kunda professional ta'lim muassasalarida faoliyat yuritayotgan ishlab chiqarish ta'lim ustalari mavjud. Ishlab chiqarish ta'lim ustalarini malaka oshirish jarayonlarini tashkil etish masalasida muammolarimiz mavjud edi. Chunki oliy ta'lim muassasalaridagi malaka oshirish markazlarida ishlab chiqarish ta'lim ustalarini malaka oshirish imkoniyati mavjud emas. Chunki u yerdagi yetarli o'quv uslubiy ta'minot, moddiy texnika ta'minoti professional ta'lim muassasalaridagi ta'minot bilan farqlanadi. Shundan kelib chiqqan holatda ushbu demak professional tayyorgarlik markazlarida biz eng avvalo professional ta'lim muassasalarimizda faoliyat yuritayotgan bugungi kunda 6000 dan ziyodroq ishlab chiqarish ta'lim ustalarini malaka oshirish jarayonlarini tashkil etish imkoniyati paydo qilinyapti. Va bu professional tayyorgarlik markazlari bugungi kun zamon talablariga mos ushbu hududni ehtiyojlaridan kelib chiqqan holatda eng ko'proq tayyorlanadigan kasblar bo'yicha zarur bo'lgan jihozlar bilan ta'minlash ko'zda tutilmoqda. Va ushbu jihozlardan hududdagi barcha professional ta'lim muassasalari hamkorlikda foydalanish imkoniyati bu yerda hosil qilyapti. Aytib o'tishimiz kerak, bu professional tayyorgarlik markazlarining asosiy vazifalaridan yana bittasi bugungi kunda ishlab chiqarish ta'lim ustalarini o'zlarini tayyorlash jarayonlari.
ya'ni bugungi ishlab chiqarish ta'lim ustalari tayyorlash jarayoni ham talabga javob bermasdi. Ushbu ta'lim muassasalarida biz professional tayyorgarlik markazlarida ishlab chiqarish ta'lim ustalarini tayyorlash masalasi ham yo'lga qo'yish nazarda tutilmoqda. Shuning bilan birgalikda bu markazlarning yana bitta asosiy bugungi kunda professional ta'lim muassasalarida mavjud bo'lmagan imkoniyatlardan bittasi mehnat bozorini ehtiyojlariga zudlik bilan reaksiya qilish, ya'ni zudlik bilan mehnat bozori ehtiyojlarini inobatga olgan holda kadrlar tayyorlashni yo'lga qo'yish. Ya'ni ma'lum bir hududda yangi korxonalar ochilishi, yangi loyihalar amalga oshirish natijasida ma'lum bir yangi kasblarga bo'lgan ehtiyoj paydo bo'ladi. Va uni bugungi kunda yillar davomida kutishga to'g'ri kelardi yangi mutaxassis bilan ta'minlash. Bugungi kunda bu professional tayyorgarlik markazlari ushbu ish beruvchi bilan hamkorlikda zudlik bilan ehtiyojni o'rganib, ushbu kadrlar tayyorlashga, ushbu kasbni tayyorlash bo'yicha dasturlarni shakllantirib va tezlik bilan o'sha korxonani zarur bo'lgan kadrlarga bo'lgan ehtiyojini, demak, qondirish imkoniyati paydo bo'lgan bo'lardi. Shuning bilan birgalikda yana asosiy yana bitta vazifalardan bittasi ma'lumki, barcha professional ta'lim muassasalari bir xil darajada moddiy texnika bazasiga ega emas. Va ma'lum bir ta'lim muassasalaridagi jihozlardan boshqa ta'lim muassasalari foydalanish imkoniyati cheklangan edi. Va bu professional tayyorgarlik markazlarida hududdagi ushbu kasblar bo'yicha barcha professional ta'lim muassasalari uchun demak, o'quv metodik demak, baza sifatida foydalanish. Zarur holatda boshqa professional ta'lim muassasalarining o'quvchilari ushbu muassasalarga kelib, o'zlarini mahoratlarini oshirish imkoniyatlarini ham paydo qilish imkoniyati bu yerda yaratilyapti. Va bu bilan aytishimiz kerak, bugungi kunda professional ta'lim tizimidagi juda katta muammolarimiz yechilyapti. Ya'ni birinchi navbatda aytib o'tishimiz kerak, bu yana qaytarib aytaman, ya'ni ishlab chiqarish ta'lim ustalarini tayyorlash imkoniyati 233 ta kasb bo'yicha demak, ishlab chiqarish ta'lim ustalarini malaka oshirish jarayonini tashkil etilishi, shuning bilan birgalikda hududdagi yangi kasblarga bo'lgan ehtiyojni zudlik bilan qondirish imkoniyati va albatta barcha professional ta'lim muassasalarini o'quv metodik ta'minotini yagona markaz orqali amalga oshirish imkoniyati bu yerda paydo qilish mumkin bo'lyapti. Sohadagi yangiliklardan yana biri bu oliy ta'lim muassasalariga joriy etilgan imtiyozli ta'lim kreditlari endi professional ta'lim muassasalariga ham joriy etilishi belgilandi, to'g'rimi? Albatta, bu bugungi kunda yoshlarimiz qaysi oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirsam ekan, qaysi texnikumlarga o'qishga kirsam ekan deb turgan bir paytda nihoyatda dolzarb masala. Oliy ta'lim muassasalarini talabalar uchun muhtaram prezidentimiz tomonidan juda katta imtiyozlar yaratib berilgandi. Bu ulardan bittasi shu ta'lim kreditlari ajratish. Va muhtaram prezidentimiz mazkur yig'ilishda bu imtiyozlarni, demak, professional ta'lim muassasalari, ya'ni kollej va texnikumlar o'quvchilari uchun ham qo'llash imkoniyatlarini yaratish borasida topshiriqlar berib o'tdi va o'ylaymanki, bu o'quvchilarimizni yanada mana shu kasb egallashga bo'lgan kollej texnikumlarimizga, demak, qiziqishlarini oshirishga o'zini hissasini qo'shadi. Shuning bilan birgalikda yana bitta imtiyozlardan bittasi bu ehtiyojmand oilalarni farzandlari uchun subsidiyalarni ko'paytirish masalasi bo'yicha topshiriqlar berib o'tdi. Va bu albatta professional ta'lim muassasalarini bitirayotgan yoshlarimiz uchun yoki kirmoqchi bo'lgan yoshlarimiz uchun davlat grantlarini ajratish choralarini ko'paytirish, ya'ni ikki karra davlat grantlarini oshirish borasidagi vazifalarni qo'yib o'tdi. Shuning bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerakki, yana prezidentimiz bitta masalaga to'xtalib o'tdi. Aytib o'tishimiz kerak, bugungi kunda respublikamizda xususiy umumta'lim maktablari, xususiy oliy ta'lim muassasalari, xususiy, demak, maktabgacha ta'lim muassasalari
şekillendi ve bunlar uz bugün günde yaşlarımızda talim terbiye jarayanlarda uzlarının faaliyetini alıp barmakta. Ve muhterem prezidentimiz profesyonel talim muhasasalarda hem hususi profesyonel talim muhasasalarını şekillendiriş barası da, onlarga imtiyazlar veriş barası da hem tegişli kursatmalar beri ötü ve onlardaki malum bir birliyetken, yani litsinziyalar için talep kılınıyetken zarur mablağlar muhtarı iki barabarga kemiktirişim vazifesi koyuldu. Şunun bilen bir gerekte çetelden taklif etilayotgan mutaxassis ve o'qituvchilarni demek malum bir boj to'lovlaridan ozod qilgan holatda, yani jihozlarni ushbu ta'lim muassasalariga keltirayotgan demek tadbirkorlarimizni boj to'lovlaridan ozod qilish bo'yicha topshiriqlar berib o'tildi. Shuningdek, bo'sh turgan bino inshootlarini uzoq muddatga ijaraga berish tartiblarini joriy qilish bo'yicha demak topshiriqlar berib o'tildi. Aytib o'tishimiz kerak, bu tizimni ham joriy qilinishi respublikamizda professional ta'lim sohasidagi ham raqobat muhitini vujudga keltirilgan holatda o'quvchilarimizda kasb hunar o'rganishga bo'lgan imkoniyatlarni yanada kengaytirish imkoniyatini paydo qiladi. Albatta domla, bugun biz siz bilan suhbatlashgan islohotlarning tub zamirida mamlakatimizda aholi, ayniqsa yoshlarni kasb hunar bilan ta'minlash, ularning o'sha turmush tarzini yanada yaxshilash kabi ezgu amallar, sa'y-harakatlar yozib desak, aslo mubolag'a yuz tutmagan bo'lamiz. Sizga studiyamizga kelganingiz uchun, qiziqarli suhbat uchun tashakkur aytamiz. Kelgusi faoliyatingizda omad va zafarlar yor bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Qadrli do'stlar, muhtaram teletomoshabinlar, bugun studiyamizning mehmoni Oliy va O'rta ta'lim vazirligi huzuridagi Pedagogik innovatsiyalar instituti direktori Zayniddin Xudoyberdiyev bo'ldilar. Bizga bo'lgan e'tibor uchun rahmat. Omon bo'ling.